assalomu alaykum aziz o'quvchilar mana bugun biz sizlar bilan <coughs> hangogobr kitobini o'n uchinchi darsni birinchi qismini boshlaymiz odatdagidek darslarimizn de yangi so'zlar bilan boshlaymiz bugungi darsimizni ham demak birinchi so'zimiz bol bol nimani degani trida trida ya'ni bermoq bu chuda fe'li bilan farqi chuda fe'li ko'proq o'zingiz uh, tengi yoki o'zingizdan kichkina bo'lgan shaxslar uchun ishlatiladi три d uh, esa yoshi katta yoki hurmatli odamlar uchun ishlatiladigan o'ta ham rasmiy so'z keyingi grammatikamiz qo'ydamiz ukayo o ya'ni biror narsa qilaylikmi buni keyingi slaydlarda tushuntirib o'tamiz anta anta o'tirmoq menyu menyu ya'ni bu oddiy taomnoma o'zbekchasiga pulkogi pulkogi ya'ni bu koreys milliy taomlaridan biri juda judayam mazali taom bu taom ko'proq o'zbekistonda kam uchraydi bunaqa taom metalda go'shtni qovurilgan holati yog'siz metalni ustida temirni ustida qovurilgan holati keyingi yangi so'zimiz dugul dugul ya'ni kimni keyingi yangi so'zimiz bo bo nima degani bot degan so'zimiz bordi oldin nima degan ushbu bot degan so'zni qisqartirilgan holati ko'proq bu ko'chani tilida ko'proq uchraydi og'zaki nuqtda ko'proq uchraydi chan chan ya'ni bu stakan degani ko'proq choy kofe yoki shunga o'xshash narsalarda suyuqliklar uchun bir stakan degan ma'noni bildiradi ta degan ma'noni bildiradi buni ham keyingi slaydlarimizda tushuntirib o'tamiz keyingi so'zimiz uyu, uyu, u, u sut ke ke biror kimga yani, e, yani, bu. bu ham hurmat ma'nosidagi eg esa hurmatsiz ko'chani tilidagi k esa hurmatli bu oa ham rasmiy formasi bu keyingi so'zimiz nengmyon nengmiyon ningmion bu ham koreys milliy taomlaridan biri ko'proq makaronga o'xshagan yani, sovuq makaronga o'xshagan yani, ovqat keyingisi hago, hago bu va degan so'zni beradi ikkita otni o'rtasida kelgan paytdagi va yoki bilan degan ma'no beradi Keyingi yangi so'zimiz kirit kirit ya'ni bu o'zbekchada ta degan ma'noni beradi lekin ruschada aytganda portsiya ya'ni bu ovqatlarga nisbatan ishlatiladigan so'z bir porsiya osh bir porsiya mastava degandagi ishlatiladigan so'z portsiy ruschasiga aytganda o'zbekchasini man top olmadim hozir keyingi grammatik qoidamiz <coughs> ver o demak agar verbning ya'ni fe'lning o'zagi undosh harf bilan kelsa ilkayo agar unli harf bilan tugadigan bo'lsa likayo qo'shimchasi qo'shilar ekan quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz togae akayo ya'ni kutubxonaga boraylikmi demak ushbu qo'shimchamiz bu ko'plikdagi biror narsa qilaylikmi degan ma'noi berar ekan demak kutubxonaga boraylikmi chegil ilgilkayo demak kitobni o'qiylikmi bosul, bosul demak nimani yeylik nimani yeylik a tushunarli keyingi grammatikamizda n Naun chuda. ya'ni biror kimga biror narsani bermoq gaplarda ko'rib o'tamiz nanin isn Wilson men wilsonga olmani beraman yoki beryapman degan ma'noni bildiradi demak biror kimga biror narsani bermoq demak il bilan rildi farqi undosh bilan tugasa il unli bilan tugasa oxirgi so'zimizni oxirgi harfi demak r qo'shimchasi qo'shilar ekan demak cholsu yong hega gulni berdi yoki gul berdi demak tushunarli ushbu gapimiz ham demak menga u ruchkani iltimos bering ya'ni manga u ruchkani iltimos berib yuboring yoki bering degan ma'noni bildirar ekan ushbu slaydimiz ham tushunarli aziz o'quvchilar keyingi slaydimizda wor ushida ya'ni u oldingi qoidalarimiz kabi agar fe'limiz o'zagi undosh harf ya'ni pacchim undosh harf bilan pachimli bo'lsa u qo'shimchasi qo'shiladi agar pacchim bo'lmasa ya'ni unli harf bilan tugasa fe'lni o'zagi qo'shimchasi qo'shiladi ushbu qo'shimchani o'zbekchadagi ma'nosi biror narsa qilaylik yoki biror narsa yeylik yoki biror joyga boraylik degan qo'shimchani beradi quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz buni uri kikchange kapshida demak biz biz buni qo'ysak ham qo'ymasak ham bo'ladi kikchangi kapshida demak kikchang teatr teatrga boraylik cheil demak kitobni o'qiylik demak kada fe'limizda pathin bo'lmagani uchun ipshida qo'shimchasi qo'shilyapti ikkita fe'limizda patchin bo'lgani uchun ya'ni undosh harf bilan tugaganligi uchun ipshi da qo'shimchasi qo'shilyapti demak ushbu qoidani o'rganib oldik demak nimani yeylik yoki nimani yeymiz pulkogini yeylik yoki pulkogi yeylik yoki ye tanovvul qilaylik onjmanalo qachon uchrashaylik deyilma nashida ertaga uchrashaylik tushunarli demak pishida pishida ham uchrashaylik degan ma'noni beradi faqat bu darak gapda lkayo esa bu bu ham biror narsa qilaylikmi deb so'ragan paytda lkao qo'shimchasi qo'shilar ekan aziz o'quvchilar shuning bilan 13. uchinchi darsni birinchi qismini tamomlaymiz ushbu grammatik kodlarimizni ko'proq mashq qilishinglarni so'raymiz va yangi so'zlarni yodlab olishingizni maslahat beramiz keyingi darslarda de ko'rishguncha xayr sog' bo'ling yomon bo'ling